Bismillahirrohmanirrohim. Bugun Uchko'prik chorva bozoridagi narxlarni yoritib beramiz, hurmatli obunachilar. Bozorga endi kechroq keldik. Semiz buqalar bu tarafda kam edi semizlar. Ko'chat novvoslar qoldi bu tarafda. Mana shu ko'chat novvoslar narxini bo'lsa ham sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon uz kanali hamda Chorva uz kanalining hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda chorva ishqibozlari. Mana bugun haftaning shanba kuni, 10 yanvar 2026 yil. Biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qo'qonbo'y chorva bozoriga kelganmiz. Inshaalloh bugun sizlarga Uchko'prik chorva, Qo'qonbo'y chorva bozoridagi narxlarni qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimizni yoqsa, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalda yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonda qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalar, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, shu arzimagan mehnatimiz haqida mana shunaqa layk tugmalarni bosib qo'yasizlar. Hurmatli obunachilar, o'zaro kelishyapti mayli. Sizlarga qolganlar mana yorib beraman. Bu yerda olinganlari bor ekan. Olinganlari bor ekan, bu yerda bellanganlari mana. Bozor lekin oxirlab qoldi bozor. Bolalar kimdan ekan bular? Assalomu alaykum. Sizdan boy ekan? O'zingiz nechi pul deyapsiz bularni? Jupiga 35 million. Savdosi bo'ldimi? Nechi pulga to'xtadi? 32, 32 yarimga to'xtadi. Hurmatli obunachilar, 35 million deyapti jupiga. Jupiga 35 million deyapti. 32, 32 yarimgacha savdosi bo'libdi. Yebichlari yaxshimi boy aka? Jazman nechi pulga beraveramiz bo'ladigani? 33 bo'lsa beraveramiz 16 yarimdan. Kura buzmagan hali, ya kura. Buzib hali. Telefon nomeri aytib qo'yamiz shu hozirga. Ha, mayli. Boy aka, bozoringiz bersin. Sotildi, olindimi boy aka bu? Ha, nechi? 13 yarim. 13 yarim savdo bo'lyapti mana shu yerdan o'tgan. Hurmatli obunachilar, 13 yarim. Ha, yarim yugurib. O'zingiz necha pul so'rayapsiz bunga? 13. 13 million savdo so'rashyapti. Hurmatli obunachilar, mana. 13 million savdosi bo'lyapti ekan. 13 millionga berilmayapti hozir. Yana дальше qarab sizlarga. Bozor lekin oxirlab qo'yib tugayapti уже bozor. Ular ozgina bo'lsa. Bu ko'chatlar kim sizdan boy aka? Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshimi? Yo'q, aka, bular Sizdan emasmi? Egasi yo'q ekan bularni. Hurmatli obunachilar. Mana hurmatli obunachilar, ko'chatni o'shalar yana. Mana bularchi bo'ylari qanchaga kelib qoladi boy aka bularni? 1 metr oshiq, ha? 1 metr oshiq bo'ylari. Necha puldan deyapsiz boy aka bularni? Qo'y o'g'isi yo'g'i 14 yarimdan kami bor. Tanlab olishgachi? Tanlab olishga 14,5 kami bor. Tanlab olishga ham 14 yarimdan kami bor. Yeb ichanlari yaxshi xolos, ha? Bir hafta kerak deydi. Hurmatli obunachilar, mana. Nima bo'lsalar. Qo'y o'g'isi 14 yarimdan kami bor ekan. Hurmatli obunachilar, tanlab olish ham 14 yarimdan tanlab olaverasizlar ekan mana. Yeb ichanlar bir hafta garantiya beramiz deyishardi xolos. Yeb ichanlari zo'r xolos, ha? Garantiya beraveramiz, ha? Ko'rarga beraveramiz, ha? Tashlab qo'yamiz. Bo'ldi. Ishqibozga nomer qoldiramizmi ayting? 94lik 94lik 397 94lik 397 60 97. 60 97. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaveradi, bulardan bo'ladi doim, ha? Ha, bo'ladi. Boy aka, rahmat, bozorni bersin. Mana hurmatli obunachilar. Ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Lekin mana. Ko'chatlar. Rahmat. Hurmatli obunachilar, mana shu bir juft novvoshamiz 25 yarimga olinibdi mana. Qizil ana ola 25 yarimga, gap yo'q. 25 million 5 ga olganga ham sotganga ham Xudo barakasini berdi. Bu 13 9 ga ketdi. Qancha? 13 million 400 ga ketdi. Hurmatli obunachilar, unisi. Mana shu tarafdagi 13 million 400 ga sotildi. Gap yo'q. Olganga ham sotganga ham Xudo barakasini bersin. Mana hurmatli obunachilar, hammasi ham 13 million 200 bo'ldi. 13 million 200. 3 200 000. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Hurmatli shu bozor ham tugab qoldi lekin. Deganimiz nechi pul bo'ldi ekan, hozir indashmadi narxini. Sotilibdi bu ham, arqon yangilanib qoldi. Yangi nuqtalar taqilgan. Boy aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi bu? Qaytdi bu. Nechi puldan? 20 milliondan. 20 milliondan qaytdi bunisi. Bunisi-chi, boy aka? 22 dan. Narisi 22, 20 million, bunisi 22 milliondan qaytdi, hurmatli obunachilar. Mana, bunisi 22 million, narisi 20 million. Qaytibdi. 22 millionga sotilmoqda shu orqadagi. Hurmatli obunachilar, kela olamiz. 44,5 mi, 45,5 gami baraka bo'libdi. 44,5 yoki 45,5. Kirasam bitadi, mana shu jupiga baraka bo'ldi deyishyapti. Gap yo'q, olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. Bersin, o'zlari. Hurmatli obunachilar, 25 million 500 ga mana shu savdo bo'lyapti. Mana shu qoramiz. 25 million 500 ga berilmayapti. Nima dedim o'sha kun senga nima gap gap ozod 25 million 500. Ha. 25,5 ga 25,5 savdosi bo'lyapti, berilgan yo'q. Ha, savdo bo'lyapti mana shu yerda hozir. Bozorda oxiri savdolar bunga. Bunda ko'plab ko'p, senda yo'q. Oxirgi savdolar. Aldamab turadi. Senda 25,5 ga ham savdosi pishgan yo'q. O'g'lani bilmaymiz nima bo'lganini. Bir limuzin paroda mana anaqa nimalar chiqib, buqalar chiqqan. Ularni taqdiri nima bo'ldi bilmaymiz, ya'ni egasini. Hozir egasi ushlasa, yetalasa so'raymiz. Nima qilsa, olib chiqib ketishga turganda sotildimi, olindimi narxini bilamiz. Sizlarga. Bozor o'sha oxirgi bozor. Ko'prik chorva bozori va hali tugaydiganda. Savdo bo'lyapti. Otingni qisdan. Bizni bosin. Savdo bo'lyapti. Qoramiz. 25 million 500 ga. Bo'ldi. Bering endi. Hoji aka, bering endi. Yengil 26,5 millionga sotiladi. Idalmay sotiladi. Sizga boshqa gap. O barakalar. Necha pulga ketdi oxiri? Bo'ldi, gap yo'q. Nechi bo'ldi aka? 200 kam 26. 200 kam 26. 25 million 800, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, 25 million 800 ga mana shu qorasi baraka bo'ldi, gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. 25 8. Mayli. Oxiri baraka bo'ldi. Mana shu qorasi. Aka, bu ko'chatlar nechi puldan bular? Nechi puldan sotaveramiz bularni? Nechi puldan qaytdi? 12 million sotaveramiz, dastlabkasini vodiy bo'ylab. 12 milliondan. Gap yo'q. Bo'ylari qanchada kelib qoladi? 1 metr, 1 metr, 1 metr oshiqlari, hurmatli obunachilar, ko'chatlar bo'lsalar. Mana. 12 milliondan bo'lsa vodiy bo'ylab dastlabki qilib beramiz, ha? Hammasi vodiyni 4, 5, 6, 7, 8, 6 deganda, вообще. Yeb-icharlari yaxshi xolos, ha? Mana, hurmatli obunachilar, mana. 12 milliondan bo'lsa dastlabki ham qilib berishar ekan mana. Yeb-icharlari o'ta xo'ra deyishyapti. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? 93lik aka. 93lik. 93lik 640 05 57. 05 57 da. Ishqibozlar bilan aloqa ochib ko'radi. Doim bo'ladi bulardan, ha, xudo xohlasa. Boyga gap yo'q, bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, aloqa ochib ko'rasizlar, akamizda doim ko'chatni o'g'izlar bo'lar ekan. Kattasi ham bor. Bo'ldi. Bundan kattalari ham bor ekan ishqibozlar ekan. Hurmatli obunachilar, mana Ko'prik chorva bozoridan. Mashinada olib qo'y. Hunojinlar nechi puldan? A shved dastavkasini Qirg'iziston. Toza shved. Hop. Nechi pul? Qancha? 13 millionga. Ha, shved 13 millionga dastavkasi bilan ekan. Hurmatli obunachilar, 13 millionga dastavkani qilib berilar ekan. Bular hech kichkinalari. 9 dan dastavkasi ichida 9 milliondan uni 3 ta hurmatli obunachilar. Ko'chat hunajillar, hurmatli obunachilar mana. 9 million. Bular ham shu 1 metr bir oshiq, 1 metr oshiqroq chiqib qolsa kerak. 1 metr atrofida. Lekin shved yaxshi narsa ekan mana shu. 13 million dastavkasi ichida. Mana shu boyagi nomerlarga aloqa ochib ko'rasizlar. Gap yo'q. Mana shu boyagi beylar turgan nomasimiz 28 million 100 ga olingan ekan. Gap yo'q, mana shu 28 million 100. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakasini bersin. 28 million 100 ga olinibdi. Necha kilo chiqdi? 480. 480 kilo. Buni domonchilar 205 million 8 ga baraka bo'lganmi? yo'q, 28 million 100 ga. 28 million bo'lganmi? 100. 28 million 100 ga baraka bo'lgan boyagi namozimiz. Buni domonchilar 28 bir. 400 qancha? 80. 480 kilo chiqdi. 80 80 o'rtasida o'ynab. Ha, 480 kilo chiqdi. Hurmatli obunachilar, taroziga. Tarozi 480 kilo. 28 million 100. 28 million 100 ga baraka bo'lgan namozimiz. Va endi mana 25 million 800 ga baraka bo'lgan namozimizni ham tortishyapti, mana kilosini bilishyapti. 2 ham 26 ga baraka bo'lgandi bu. 2 ham 26 ga. Qancha chiqdi? 427 kilo. Hurmatli obunachilar, 427 kilo chiqdi, gap yo'q. 2 ham 26 ga baraka bo'ladi. 427 kilo chiqdi, gap yo'q.